Так, Navrotlarni ham ayting. Bo'ldi, Navrotlarni ko'rsataman, akalar. 2015, katta motor, akalar, metanlari bor, ABS ham bor ekan, kerak bo'lsa, azizlar, ABS bor. Balon holatlari yaxshi, sakkiz keladi. Тонировка ruxsati bormi? Тонировка ruxsati? 7 oy bor yana. 7 oy тонировка ruxsati bor ekan. Xo'p, чехол i bor, полик i bor, 360 kamerasi ichi qo'yilgan ekan, Mers deflektor. Premium video registrator. Bu yoqda mana aka monitorlari bor, bar. Xullas, aka o'zim otimga deyaptilar. Yaxshi haydang. Пробег qancha bo'ldi? 170 ming пробег dagilar. Tekshirib olaverasizlar, краска larni tozadilar. 2015, video registrator, hamma balosi bor. Yaxshi, zo'r katta motor, kichkina motor bo'lsa, o'pka haydolmaysizlar. Mechkar pultlarigacha bor. Narxi nechi pul deysiz? 65 million. 65 kelishiladi, akalar. Generalni berasizmi? Beraman aka. Generalni ham berar ekan o'zlari nomlariga, akalar. Oldi hamma joylar chiroyli. Облицовка larni bu qilib qo'yilgan. Telefon nomer bering. 99 99 451 451 35 00. 35 00, akalar. Telefon qilasizlar. Spark so'raganlar uchun, Sparkka hamma qiziqar, akalar. Metanchalari bor. Ko'rdim, hamma narsasi bor ekan. Mana, akalar, sizlar uchun bitta ko'rsatib. Ko'ryapsizlar? Manaki. Ishlaydi. Ishlar ekan. 360 oldi orqa ham emas. Полный hamma joyda oladi. Akalarga mehrchan berib haydagan ekanlar. Ikkita Spark bitta joyda, akalar. 2011 yil, kichkina motor, azizlar. Gazlari bor. ABS yo'q. Xo'sh, крыло bilan qayerga bor dedingiz краска sini? Крыло, буфер, eshik. Buferini краска hisoblamay, balonlari ozroq charchabdi, но qishdan chiqasizlar. Salon olsam mayli. Электропакет ekan, oddiy emas, простой emas. Чехол, полик, lilolim ham qilingan, akalar. Monitorlari ham bor ekan, tez. Xullas, yaxshi holatda turibdi, bo'ladi, yomon emas. Yurgani qanchadi? 230 ming почти yuribdi. Propanchasi bor ekan. 92 noyabr propanchasi. 22. 22 noyabr. 10 yil beram. 10 yil bersang, holi ancha muncha sizlarni xizmatlaringni qilayotgan, akalar. 2011, краска si крыло bilan eshikka dedilar. Pastdagilar nomerlarni qoldiraman, telefon qilib kelishtirib baraka qilsanglar bo'ladi. Generalni berasizlarmi? Generalni beradi. Telefon nomer bering. General. Telefon nomer. Telefon nomeri. Aka, telefon nomeringizni ayting. 91 321 29 29. Generalni beradi, 55 deyaptilar. Kelishiladi, akalar. Qayerda mashinasi? Kosonni mashinasi, akalar. Мокрый asfalt, Spark, azizlar, avtomat diskalarda, balonlari zo'r. 2017 yili, yili 2017. 2017 yil. Краска larini top toza dedilar. Пробег ini ko'ramiz. 180 ming пробег ekan. Электропакет. Metanlari bor ekan, 4-paketni, чехол, полик, lilolim qilingan bir qo'l mashina, akalar. Salon holatlari yaxshi turibdi ekan. Uzunmiki bir qo'l deb aytyaptilar, barlar qilingan. Mashina yaxshi holatda. Xullas, gazlari bor. O'zinglarcha ko'rib ko'rsatib olaverasizlar. Generalni berasizmi? Gendan keyin generalni beramiz. Xohlasa оформить, farqi yo'q. Farqi yo'q. Оформление, generalni hammasi bitar ekan. Narxini ayting. 70 million top toza. Top toza 70, kelishilar ekan. Telefon nomer? 91 957 31 32. 91 957 31 32. Telefon qilaverasizlar, akalar, Spark qidirganlar uchun. Aka, rahmat. 2018, краска lar top tuzigan, полный шумка bo'lgan, metanlari ham bor ekan, ABS ham bor ekan, akalar. Katta motorda mazza qilib haydaysizlar. Kichkina motorga o'xshab o'pka emas, aka, diskalarda balon holatlari yaxshi, шумка lari ham bor ekan. U mazza qilib шумка si, lekin evakor полик, чехол lari bor. Пробег qancha bo'ldi? 78 ming halol пробег deb aytyaptilar, aka. Xo'p, mejikarlari ham bor ekan, metanchalari bor, orqalari тонировка bo'lgan. Ko'rib ko'rsatib olaverasizlar, jigarlar, краска lar top toza ekan. Manaki. Metanni olib tashlab bitta propan qo'ysanglar, orqaga joy ham bo'lar ekan. Yuk buk ortaman desanglar. Обрисовка lar qo'yib, chiroyli qilib qo'ygan ekanlar. Egalar nomerlarini pastga qoldiraman, telefon qilib bemalol baraka qilsanglar bo'ladi. Narxidan gapiring, aka. Narxi 85 million, kam bor. 85 kami bor. Kelishlar generalni ham chiqadimi? Chiqsa kerak, aka. Generalini kelishaverasizlar. Telefon nomeri ayting. 99lik 99 214 214 0066. 0066. Akalar, bitta joyda ikkita обзор. Nexia 3 ga o'tamiz. Avtomat, manimcha metani bor ekan, ha, metani bor. To'rtinchi panelda hamma narsasi bor, akalar, avtomat qilingan, четкий mashina ekan. Краска lar tozami? Mana shu kirlarda пятно deyishyapti. Оптодиска, balonlari yangi holatda ekan, шумка lari yo'q. Солнцезащита lari bor ekan. Чехол yo'q, полик i bor, avtomat. 2020 midi yili? 2020. Дефлекторlari ham yaxshi. Qancha yurdi, aka? 89. 89 000, holi bir круг ka ham bormabdi. Buni narxini ayting. Narxi 110, kam bor. 110 kelishilari, akalar. Bank ham qilib beraman deyaptilar, aka. Mana, aka. Telefon qilib, bemalol gaplashib, ko'rib, savdosini qilaverasizlar. Qarshi mashinasimi? Qarshi shahar mashinasi, aka. Telefon qilib kelaverasizlar. Aka qarshiga turar ekanlar. Telefon nomeri bitta qaytarib yuboring. Mashina beraman. Bu. 95lik 95 188 188 0066. 0066. Bo'ldi, aka. Gap yo'q.